Assalomu alaykum. Salohiddinov kanalining hurmatli obunachilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari. Mana bugun xudo xolasa chiroyli otlardan bittasini ko'rsatib o'tamiz e'tiborlaringizga. Buni qaranglar, yoshi necha yosh aka? 4 yosh. Yoshi 4 yashar ekan, xudo xolasa. Buni qaranglar, jonivor, mashalloh. Ko'kraklarini qaranglar, ko'kraklarini. Xudo xolasa bu ot sotiladi. Nasib bo'lsa, qani bir yurgizingcha qabaqa? Mashinam yo'q, yurgizoring. Mana akalar. Maşallah, maşallah mana. Mana akalar. Mana. Mana. Maşallah, maşallah mana. Ulaq ko'rgan aka? Ha, qaraychi endi. Ulaq endi birinchi ko'rishi mana, xudo xolasa mana. Hali toy ekan, 4 yashar, xudo xolasa mana. Ko'kraklarini ham ko'rsatib o'tamiz mana akalar. Xudo xolasa akaning nomerini olamiz, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mana orqa tomondan ham o'tib ko'rsatib o'taveramiz chiroyli qilib. Mana. Mashalloh, mashalloh mana. Otmisan ot. Oting bormi desa, bor deb ko'rsatadigan ot ekan xudo xolasa. Chiroyli otlardan ekan mana. Nomeringizni ayting aka. 88li 311 11 88 oxiri. Mana akalar bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qani endi WhatsApp ham bor. Telegram, WhatsApplar bor ekan. Xudo xolasa dastavkasi qanaqa bo'ladi? O'rtada bo'lsa borib berilaveradi. Narxi nechi pul endi? Bo'ladi-yo, narxini aytib ko'rasiz. Yopishtirib. 2,5 ga bo'lsa berib yuboraman. 2,5 ga mana ketdi xudo xolasa. 2,5 ming dollarga oladigan odam bo'lsa, faqat ishqibozlari bo'lsa, telefon qilib gaplashaverasizlar akalar. Mana bo'ladi-yo, narxni aytdi. Xudo xolasa kelib üstüde körüp alırasızlar bana. Maşallah. Bunu kareler kökreylerini yana bir körsatıp koyuyor. Bunu canı vardı. Bunu kareler. Katta ota ya bu. Yor bata. O Kırgız'dan düşken. Kırgız'dan düşken ya. Keler bana. Kırgızistan'da ota. Bak alırsa. Maşallah. Maşallah. Ana. Nasıl kısın. Hemen ya nasıl kısın. Şuna katlardan alıp bakıp minişler. Ana keler. Özgenden kegen ekan xudo xolasa özgende ot ekan mana. Hani yana bir yurgizor yana shaqa bir ko'rib qo'yarsan akalar. Mana ko'rib ko'ringlar akalar mana. Buni qaranglar jonivordi. Maşallah, maşallah. Mana akalar ketdi. Mana akalar. Aloqaga chiqa olasizlar xudo xolasa. Voh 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 mashalloh mana. Nasib qilsin hammaga ilohim. Rahmat e'tiborlaring uchun. Aloqaga chiqa olasizlar.